Assalomu alaykum, aziz hamyurtlar, vatandoshlar. Toshkent Moskva, Moskva Toshkent yo'nalishi bo'yicha sifatli reysli avtobuslarimiz amalga oshyapti. Do'stlar, kimda kim sifatli reysli avtobusda ketmoqchi bo'lsa, Toshkent Abu Sohiy avtovokzalidan прямой reyslar. Do'stlar, mana hozir hamyurtlarimizdan so'rab o'tamiz. Assalomu alaykum, yaxshimisiz, aka? Charchamayapsizmi? Qaysi shaharga ketyapsiz? Moskvaga, aka. Moskvaga, ha, mana. Akalar, assalomu alaykum, hormanglar, qaysi shaharga ketyapsizlar? Moskvaga. Moskvaga. Akalar, assalomu alaykum, hormanglar, sharoitlar joyidamikan? Hammasi yaxshimi, aka? Qaysi shaharga ketyapsiz? Qayer? Sankt-Peterburg. Через Moskva Sankt-Peterburgga, mana, do'stlar. Kimdan kim? Toshkent Moskva, Moskva Toshkent yo'nalishi bo'yicha hamda Samara, Penza, Orenburg, Ryazan yo'nalishi bo'yicha sifatli reysli avtobusda ketmoqchi bo'lsa, bemalol, behijolat. Mana akamiz. Aka, Aka, zo'r. hammasi joyidami? Yosh katta aka ikkita. Yaxshi, yetib olinglar. Yosh katta aka.